Sana ko'rmayaptimi? Yo'q. To'shnami? Xitoat bo'lib yurur oldinga. To'g'riga yurur. Pijamadan bo'pti bo'ladi. Maqay. To'g'riga yurur. O'zim aytaman, yurur, to'g'riga. Voy. Yurur oldinga, tegmash nimaga. Voy. Yurur ay. To'g'riga, yurur oldinga. To'xta nima deyapman? Og'zimga qarab yurgin. Yur. Endi to'xta. Chapga qayil. Chapga, sen chapga qat. Chapga bir qadam. Yur yana. Yur, bitta qadam. Bitta qadam bersan, bo'l. Endi chapga qayil. Chapga o'giril, tegmash nimaga, yosh bolaga o'xshaysan. To'xta, bo'ldi, tegmash nimaga, shunda o'tir. 1 minut hozir. Tegma, ay. To'g'ri, tegma. Yo'q. Sharfu. Bo'ldi, bildim, bu sharga oching. Yo'q. Ochib qo'ying. Tekin och. Voy. Qarang. Zo'r. Niyat qilib. Voy. 5 yosh emasman-ku. To'g'ri, to'yimizga 5 yil bo'ldi. 5 yildan beri sen yashayman. Uzr. Ishlaymi? Sen yashayotganiga 5 yil bo'ldi. 5 yildan beri yashayman. Hop, ishlay qo'y. Shu paytgacha o'tgan hayotimga nazar solib, butun bir hayotim Allohning lutfiga to'la ekanligini ko'rdim. Alloh menga bergan ne'matlarni sanadim va ularni boshimga tushgan musibatlar bilan solishtirdim. Ne'matlar oldida musibatlar yo'qolib ketdi. Bo'lib o'tgan voqealar uchun ham, endi bo'ladiganlariga ham Robbim